Hozir men Toshkent shahrining Yunusobod tumanida turibman. Ortimda turgan ushbu joyda kecha, ya'ni 18 dekabr kuni poytaxt metrosi Yunusobod yo'lining qurilishi hali yakunlanmagan qismida fojia sodir bo'lgan. Yomg'ir oqibatida tuproq va temir beton konstruksiya qulab tushgan. Ushbu fojia oqibatida hozirga qadar kamida 6 inson halok bo'lgani ma'lum. Halok bo'lgan quruvchilarning jasadlari allaqachon tuproq ostidan chiqarib olingan. Ko'rib turganingizdek, bu joy mas'ul tashkilotlar tomonidan o'rab olingan. U yerga hech kimni kiritishmayapti. Kameraga suratga olishga ruxsat berishmayapti. Ayni vaqtda Yaponiyada safarda yurgan prezident Shavkat Mirziyoyev ushbu fojiaga shaxsan e'tibor qaratgani haqida yozmoqda mahalliy nashrlar. Bu holatni o'rganish bo'yicha hukumat maxsus hay'ati ham tuzilgan. O'zbekiston Bosh prokuraturasining ma'lum qilishicha, ushbu holat bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atilgan. O'zbekiston temir yo'llari kompaniyasi esa fojiada halok bo'lgan har bir quruvchining oila a'zolariga 100 million so'mdan tovon puli ajratilganini e'lon qilgan. Lekin davlat organlari, vazirliklar ushbu holat bo'yicha juda qisqa ma'lumotlar berish bilan cheklanishmoqda. Ayni vaqtda biz fojia to'g'risida juda kam tafsilotlarga egamiz. Bu fojia ijtimoiy tarmoqlarning o'zbek segmentida anchagina bahslarni yuzaga keltirgan. Shavkat Mirziyoyev hali muvaqqat prezidentligi davrida, ya'ni 2016-yilda Toshkent metrosini kengaytirishga ko'rsatma bergan edi. Toshkent metrosining ushbu yo'nalishi, ya'ni Yunusobod yo'nalishi 2019-yilning yakuniga qadar qurib bitkazilishi rejalashtirilgan edi, lekin ko'rib turganingizdek, hali qurilish ishlari davom etmoqda. Foydalanuvchilar, odamlar va mahalliy jurnalistlar qurish qiyin bo'lgan metroni bunchalik shoshma-shosharlik bilan qurish g'oyasini savol ostiga olishmoqda ayni paytda.